Bir bahor bo'lganda beqaror edi, dilga ishq to'lganda beg'ubor edi, bir go'zal kulganda betakror edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jidazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik, oy erinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi.